sotamanı qochaman degan Onyx kelib qoldi. 2023 yil kraskalari top toza, mexanika 3-chi paysi. Mashina 23-chi ideal holatda, vabshe shikalat, xullas ah deb aytadigan mashina mana shu. 4-ta o'zining zavodchi balonlarida, kalpay o'zini hamma yo'q, o'ziniki. Hech qanaqa gap so'zi yo'q. Benzin mashinamiz 8000 probeg. Juda ham o'ta ham ideal holatda mashina. 8000 probeg, 23. Xo'p. Buni oxiri salonda ham ko'rsatib qo'y. Narxi arzon. 8700 mexanika, hamma yo'g'i bor bular. Faqat avtomat kerak emas, nuk yo'q, avtomat yo'q. Mashinani juda ham zo'r holatda olasiz, minasiz jigar. Sirraz aloqaga chiqib olasiz, Farg'ona viloyat kelgida turibdi. 11700 ga bera olasiz. Oxiri 12000 atrofida sotilyapti-ku, bunaqa rangi xullas bomba. Some Kingda blue degan rang. Dark Moon'dan sal ochrog'i, lekin kunduzi ko'rsangiz juda ham zo'r bo'lib, tovlanib, zo'r bo'lib yonib turadi. Mashinamiz kirgunda turibdi, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib, ustalarni, любой ustalarni olib kelib, tekshirtirib, bizga kanalimizga obuna olib qo'yib, baraka qilaverasizlar. Mana shunaqa Kingda Blue 12 soxtalagan do'stingizga siraz jo'natib qo'ying. Kontrakt fee yozib oling, narxiga arzidimi yoki narxiga arzimaydi desangiz, kontrakt fee yozing, buni puliga boshqa qanaqa mashina olgan bo'lardingiz.